Hammaga assalomu alaykum. Azobni ishlaman. O'rgit tog'lari. O'rgitliklar sog'ingan bo'lsalaringiz. Mana. Qor hamma yoq. Ey, olovdamiz. Olovdi. Chata. Sizlar uchun bitta video qildik. Layklardan kommentariya obuna bo'lishni unutmangizlar. Sizlardan poddishga qilsalaringiz mana. Xohlagan joylaringiz bor video qilib chiqarib tanishtirib beraman. Hey, mana yerda kamar bor, aylar ko'rinyapti mana, aylar mana. Mana mana. Mana shu kamar, X kamar deyiladi. Shunday o'xshaydi-da. Mana cho'qqilar. Mana qasa kelyapsiz mana. Hoz bo'yningizni ko'rsataman. Mana bo'yningiz. Shuna qasa bo'yningiz ketgan. Mana yuribmiz. Mana tog'lar. O'g'on ustiga keldik. Yaqladığım odamlar kelgan. Hiç tağda qalsa oğa. Hey, yine dacha mana. Otaqlı hoca degen dacha sen şu. Kimdan matnib yozib ketgan. Olim ekan, olim deb yozgan. Tepaliklar, qishloqlar mana bu uylar. Yavram manzin. Tushib ketishim xavfi bor odam. Ey, mana cho'qqidagi o'g'i. Mana bedlar. Tuyurgutning Tuyurko'l mahallasini tog'ladi bu yer. Mana bedlar selxoz deyiladi mana. Qo'riqxonalar. Mana shu bet nari yoqqacha. Yediklar yuqori yuribdi. Eksperimentda bu.
Yürüp giden joylarimiz. Boynağı kürsütken çok kumtaya geldik. Avgan astı. Bu bette avga var. Hanım da koruk adam. Ne tipinden kışlaklı. Evet. Evet.